Barchangizga assalomu alaykum. Viruslar odamzodning eng ashaddiy dushmanlaridan biridir. Biz butun sivilizatsiya mobaynida infeksiyaning turli xillari bilan kurashib kelmoqdamiz. Biz uchun hozir arzimas ko'ringan ayrim viruslar bir zamonlar butun boshli shahar va qishloq aholisini boshiga yetgan. Turli antivirus preparatlar, antibiotiklar va eng asosiysi vaksinalar tufayli odamzod virusli infeksiyalarning ko'p turlari ustidan g'alaba qozondi. Chechak, bezgak singari kasalliklar endi deyarli xavf solmaydi. Biroq yutuqlar viruslarga qarshi oxir yo'q kurashdagi qisman g'alabamiz. Hali juda katta xatar bilan odamzodga xavf solib turgan virus turlari anchagina. Ularning eng xavfli 9tasi haqida bugun biz sizlarga gapirib beramiz. Marburg virusi. Bu virus 1967-yilda aniqlangan. O'shanda Germaniyadagi kichik laboratoriya xodimlarini qandaydir notanish epidemiya qamrab olgan. Tekshirishlar shuni ko'rsatadiki, virus laboratoriyaga Ugandadan keltirilgan maymunlar orqali yetib kelgan. Marburg virusi ko'p jihatdan Ebolaga o'xshaydi. Bu virusga chalingan odam tanasida juda kuchli zo'riqish va isitma yuzaga keladi. Tana a'zolarining deyarli barchasidan qon keta boshlaydi. Ichki organlar birin-ketin ishdan chiqadi va organizm kuchli shok holatida o'limga yuz tutishi mumkin. Laboratoriyada Marburg virusi epidemiyasi ilk marotaba qayd etilganida unga chalinganlarning 25% vafot etgan. Lekin shu virus 1998 va 2000 yillar oralig'ida Kongoda avj olgan. Epidemiyada bemorlarning o'lim darajasi 80% ga yetgan. Shunga yaqin dahshatli ko'rsatkich 2005 yilda Angolada ham qayd etilgan. Ebola virusi. Ebola virusi hozirgi zamon kishilari uchun nisbatan taniqli viruslardan biridir. 3-4 yil avval Markaziy Afrika davlatlarida bu virusning juda kuchli epidemiyasi kuzatilgan edi va bu jarayon keng yoritilgan. O'shanda Libiya, Gvineya, Nigeriya, Sierra Leone, Senegal, Kongo va Malida jami 27748 ta odam Ebola virusi infeksiyasiga chalingan edi. Ularning esa 41% vafot etgan. Ebola virusi epidemiyasi ilk marotaba Zayirdan oqib o'tuvchi Ebola daryosi havzasida 1976 yilda qayd etilgan. O'shanda Sudan va Kongo aholisi bu virusdan katta jabr ko'rgan. Ebola virusining bir necha turdagi shtammalari ma'lum bo'lib, ularning har birida kasallikning o'lim ko'rsatkichi turlicha bo'ladi. Ebola virusining Ristan nomli shtammasi kasallik qo'zg'atadigan bo'lsa, o'limga olib bormaydi. Lekin Bundibugyo shtammasi qo'zg'atadigan infeksion kasallikda o'lim 50% gacha yetadi. Ebola Sudan shtammasida esa 71% gacha bemorlar hayotdan ko'z yumadi. Quturish virusi. Quturish ham deyarli davosiz infeksiya tufayli yuzaga keladi. 1920-yilda yaratilgan vaksinalar quturish kasali hayvonlar orasida tarqalishini birmuncha kamayishiga omil bo'ldi. Biroq hozir ham Hindiston va Afrikada quturish birinchi navbatda hayvonlarga va ular orqali odamlarga katta xavf tug'dirmoqda. Quturish virusidan miya faoliyati izdan chiqadi va asab tizimini keskin o'zgarishlariga olib keladi. Quturishga qarshi vaksina yaratilgan bo'lsa-da, ular kasallikka qarshi kurashishning erta bosqichlarida naf beradi. Biroq quturishni erta aniqlash juda qiyin va kasallik namoyon bo'lib bo'lgandan keyin uni davolash imkonsiz bo'lib qoladi. Quturishda o'lim xavfi 100%dir. Oits virusi. Zamonaviy dunyoning eng xatarli virusi albatta Oits virusi. Undan juda ko'p odamlar zararlanadi. Zararlangan odamlarning esa deyarli hammasi vafot etadi. 1980-yilda Oits virusi haqidagi dastlabki ma'lumotlar paydo bo'lgan edi. O'shandan buyon bu virusdan 36 milliondan ortiq bemor vafot etgan. Kuchli antivirus preparatlar Oitsga chalingan bemorlarga kasallik oqibatlarini biroz yumshatishga yordam berayotgan bo'lsa-da, bugungi kunda tibbiyot Oitsning davosini hamon topgani yo'q. Afrikaning sahroiy kabiridan janubdagi qashshoq mamlakatlarda Oitsga chalingan odamlarning soni aholining 20%gacha bo'lgan qismini tashkil qiladi. Chechak virusi.
1980-yilda Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan chichak virusi ustidan butunlay g'alaba qozonganini e'lon qilgan edi. Chichak haqiqatan ham eng kuchli viruslardan biri hisoblanadi. Chichak virusiga vaksina topilmasdan avval unga chalingan bemorlarning taxminan 33% kasallikdan vafot etgan. O'lmay qolgan bemorlar esa bir umrga ko'r bo'lib qolgan va tanasida xunuk chiziqlar qolgan. 20-asrning boshlarida ham chichak infeksiyasi tufayli butun dunyo bo'yicha 300 milliondan ortiq odam vafot etgan. Xanta virusi 1993-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida yashovchi yosh kelin-kuyov nafas qisishidan shikoyat qilib, vrachga murojaat qilgan. Oradan atiga bir necha kun o'tib, ular birin-ketin vafot etgan. Xanta virus shu voqeadan bir necha oy o'tib, ularning uyida yashovchi oq sichqon tanasidan aniqlashgan. O'shandan beri dunyo bo'yicha bu virusdan kasallanganlarning 60% ga yaqini aniqlangan. Afsuski, ularning 36% vafot etgan. Gripp kasalligi. Gripp virusi har yili mavsumiy epidemiya beradi. Unga chalinmagan, gripp nimaligini bilmaydigan odamni topish qiyin. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga qaraganda, har yili dunyo bo'yicha 500,000 ortiq odam gripp tufayli vafot etadi. Gripp virusining shtammalari juda ko'p turda bo'lib, har yili ularning yangilari paydo bo'lmoqda. Boshqa shtammalarga qarshi foyda beradigan vaksinalarga chidamli bo'lib chiqmoqda. Gripp infeksiyasining eng ayanchli epidemiyasi 1918-yilda kuzatilgan. O'shanda sayyoramizning 40% aholisi virusning ispan shtammasi nomidan jabr ko'rgan. Umumiy hisobda o'shanda 50 millionga yaqin bemor vafot etgan. Dengiz bezgagi. Bu bezgak virusi dastlab 1950-yillarda Filippin va Tailandda tarqalgan. Uning tashuvchisi tropik chivinlar bo'lgan. Global iqlimning isishi bunday chivinlarga qulay bo'lib, yangi hududlarda paydo bo'lishiga va viruslarning yangi o'choqlarini paydo qilishga yordam bergan. Bugungi kunda sayyoramizning 40% aholisi shunday chivinlar bilan yonma-yon yashaydi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining hisobotlarida dengiz bezgagi hozirda har yili 100 millionga yaqin odamni zararlayotgani keltirib o'tilgan. Rotavirusi. Bu virus asosan go'dak yoshdagi bolalarga hujum qiladi. Rotavirusning 9 xil turi mavjud bo'lib, ular ichida A rotavirus eng keng tarqalgani. Unga chalingan bemorlarda esa kuchli ich ketishi kuzatiladi. Rivojlangan mamlakatlarda bolalar bu virusdan deyarli vafot etmaydi. Lekin kambag'al davlatlarda rotavirus tufayli vafot etayotgan go'daklar soni hamon yuqori darajada. Qadrli do'stlar, shuning bilan bugungi videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalimizga esa obuna bo'ling. Ko'rishguncha xayr.